Assalomu alaykum bolajonlar. Tayyormizmi? Qay qiziqarli musobaqasini o'ynaymiz. Qor yoz yog'adimi? Yo'q. Muslima. Daraxt odam daraxt barglari kuzda to'kiladimi? Ha. Muslima. Baliq jabra bilan nafas oladimi? Yo'q. Ha, Muslima. Hay. Quyosh yer atrofida aylanadimi? Yo'q. Yo'q. Sarvar. Yer quyosh atrofida aylanadimi? Kim? Kitob bilim beradimi? Ha. Mayli, Sarvar. Soat vaqtni ko'rsatadimi? Ha. Sarvar. Muzlatgich isitib beradimi? Yo'q. Yo'q. Nima? Ha, ikkalangam yo'q. Ikkalangam birdan chiqdi. Telefon bilan gaplashadimi? Sarvar. Qosh bilan yozadimi? Yo'q. Yo'q. Muslima. Qalam bilan yozadimi? Ha. Ikkalangam yo'q. Non yeyiladimi? Sarvar. Al. Al. O'zing ol. Al. Ol, ol. O'zing bil.